Assalomu alaykum azizlar. Bugungi joyimiz suv ishlab chiqarish sexi. Farg'ona shahar Chekshurada joylashgan 3,5 sotix. Hamma shart-sharoitlari bor. Vakuumli apparat, ёмкость lari, баклажка lar, mana bunaqa sizlarga ko'rsatib o'tib ketay. Bu biznes rosa zo'r biznes. Mana bunaqa баклажка larni ishiradigan даже vakuumli apparatlari mavjud. Mana ishlab turibdi bu. Bu tomonimizda ishlab chiqaradigan zonamiz, ёмкость imiz mavjud. Так, mana vakuumli apparat и mana баклажка larimizni chiqaradigan joy. O'rtoqlar, bu seximizni yoz paytlarida, hozir ishchilar bilan nimalar bilan gaplashdim. Bu seximizdan daromad yoz paytlarida 50 milliondan oshiq, qishki paytlarda 20 million. U kommunikatsiyalardan, коммуналка lardan tashqari holatda. Еще плюс ishchi kuchidan tashqari. Xullas, bu joyimizni shokolad narxida 120 ming hamma narsasi bilan 120 ming kami bor deyishyapti. Agar bu joyimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasiz. Salomat bo'ling. Ular mana suv ishlab chiqarish mana tayyor упаковка da 0,5 и 1 litrgacha ishlab chiqarilar ekan. Xullas, agar siz bu joyda oladigan bo'lsangiz, pulga ko'milib ketasiz точно. Salomat bo'ling.